Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar. Kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz. Alloh aytadiki, ular zino qilmaslar. Ularning qiz yoki erkak do'stlari ham yo'qdir. Yashirin munosabatlari ham yo'qdir. Alloh nima uchun bu haqda aytdi? Chunki bu ba'zi insonlarning har doim amalda ko'rinadi. Savdo markazida yurgan kelishgan yosh bir yigit bor. Qiz unga kulib qaraydi. Va ko'radilarki, oson. Hech kim ko'rmayapti. Bo'ldi, hech qanday qarshilik yo'q. U o'zini to'xtatsin. Bu qiyin. Men bilaman buning qiyinligini, birodarlar. Bilaman, ammo o'zingizni to'xtating. Qiz yigit menga qarayapti deb o'ylaydi. Mening go'zalligimga mahliyo bo'lyapti. Kulimsiray boshlaydi. Qiz ham o'zini to'xtatsin. U o'ziga aytsinki, "Yo'q, bu noto'g'ri. Bunday qila olmayman. To'g'ri emas. Oila meni ko'rmayapti" deb yoki "Meni to'xtatadigan politsiyachining bu yerda bo'lmasligi qilayotgan ishim to'g'riligini anglatmaydi." Ular zino qilmaslar. Bunday ish qilmang. Mening yashab turgan joyim Amerikada yosh yigitlar bor. Ochig'i bolalarim kollejga borishadi va yoz fasli kollej juda yomon ahvolga keladi. Sizning ham 18-19 yoshdagi bir o'g'lingiz bor. Ichida g'azab to'la gormonlarga sohib bo'lgan. Kollejda sinfda o'tirgan qizlar borki, majburan kiyingan. Va qiz qarab turib aytadiki, "Hoy, menga vazifalarimda yordam bera olmaysanmi?" Alloh tarafidan imtihon qilinadi. Sizlar ham qilinasiz. O'ylamang, bu faqat Amerikada emas. Siz ham savdo markazida, bozorda imtihon qilinasiz. Bularla imtihon qilinajaksiz va ba'zan oson bo'lmaydi. Ayniqsa bu yerdagi yosh yigitlar uchun oson bo'lmaydi. Balki telefoningizda qiz yoki yigit do'stlaringiz bordir. Oilangizning bilmaydigani va yashirganingiz. Balki Facebookda bir profil bor. Balki ayni shu onda qiziqish bildirayotgandirsiz. Va barcha u qizlarni do'stlikdan chiqarib tashlashingiz kerak. Ha, shunday qiling. Eshityapsizmi? O'chirishingiz shart va qayta ular bilan bog'lanmang. Ular nima bo'ldi? Endi meni sevmaysanmi? Deganlarida ham javob berishni ham tark eting. Voz keching. Ketsin. Hikoyaning oxiri endi yo'q. Qizlar, agar siz shunday holatda bo'lsangiz, o'zingizni to'xtating. Bu faqat oilangizning kelib nazorat qiladigan narsa emas. Siz yosh, kuch-quvvatga to'la ekansiz, gormonlaringiz bor. Qarshi jinsning e'tiborini tortasiz. Islomda bu nima degani? Siz yetishgansiz va o'z muammolaringizda mustaqil qarorlaringizni berishga majbursiz. Oilangiz ortiq sizning islomingiz uchun javobgar emaslar. Siz javobgarsiz. 14, 15 hatto 13 yoshda bo'lsangiz ham, agar bugun o'lsangiz, Alloh bu kichik, yumshoq muomala qiling demaydi. Bizning dinimizda siz voyaga yetgan o'laroq muomala ko'rasiz. Bu din sizni erta voyaga yetkazadi. Boshqa jinsga nisbatan nimalardir his etishni boshlaganingizda voyaga yetganingizdir shu. Alloh tarafidan 40 yosh, 30 yoshdagi odam singari imtihon qilinasiz. Ular bilan bir xil, o'zingizni yana ham kattaroq standartga sozlang. Faqat bola o'laroq ko'rmang o'zingizni. Siz voyaga yetgansiz. Kim bularni qilsa, katta bir gunohga qo'l urgan bo'ladi. Musulmon kishi buni qanday qilishi mumkin? Bir musulmon qanday shirk keltiradi? Qanday odam o'ldira oladi? Qanday qilib zino qilishi mumkin? Bunga qanday qo'llari boradi? Azob bu insonlar uchun ikki barobar ko'paytirilajak. Bo'lim bular alohida kishilardir deya boshlangan. Endi Alloh aytadiki, shirk, odam o'ldirish va zino bu uch narsani kimda kim qilsa azobga duchor bo'lajak. Agar bir musulmon qilsa ikki barobar jazolantiraman. Buni bilardi va yana qildi. Bir mushrik buni bilmasdan qiladi. Musulmon biladi, bilsa-da qiladi. Mahshar kunida jazo ular uchun ikki barobar qilinadi va u jazoning ichida xor bo'lgan holatida qolajak. Doimiy xorlanajak. Chunki shirk, odam o'ldirish va zino chirkin gunohlar. Bu odam o'g'lining nomusini oladi. Shu sababdan Alloh azza va jalla yuqori darajada bu insonlardan norozi.
Balki tomoshabinlar orasida kimdir hayotida jiddiy xatolar qilgandir. Qo'llaringizni ko'tarmang. Gunohlaringizni yolg'iz Alloh biladi. Men bilishni xohlamayman. Balki hayotingizda ba'zi katta xatolar qilgandirsiz. Bularni eshitib balki aytayotgandirsiz. Yo Allohim, ikki qat jazo. Balki masjidni hoziroq tark qilishim kerakdir. Chunki bu juda kayfiyatimni tushiryapti. So'ngra shayton bu insonlarga kelib nima deydi bilasizmi? Zotan jahannamga ketyapsan. Borib diskotekada ko'ngil yoz. Masjidda endi nima qilasan? Zotan gunohlarga botgansan. Oxirgacha davom et. Zotan yo'lovchisan. Alloh bu insonlar haqida nima deydi bilasizmi? Shirk qilgan, odam o'ldirgan, zino qilgan, hatto shu uchalasini ham qilgan insonlar haqida bir istisno bor. Agar Allohga yana qaytsangiz va takror bir inson holiga kelsangiz, siz yangi musulmon bo'lgan kabisiz. Islomga tamoman yangidan keldingiz. Va hozirdan keyin go'zal amallar qilishda haqiqatda qat'iyatli. Bu kalimaga alohida bir urg'u berish uchun ulangan. Oddiygina shuni aytish mumkinki, bu kishi Allohga qaytdi, iymonini tuzatdi. Bundan keyin endi amallarini haqiqiy ahamiyatga oladilar. Haqiqatda jiddiy va yaxshi amallar qilishga rostdan ham havasmanddirlar. Agar hayotingizda u barbod narsalarni qilgan bo'lsangiz ham, bu turdagi bir inson bo'la olasiz. Alloh ularning butun gunohlarini olib va ularni solih amallarga almashtiracak. Bitta ham gunohlaringiz qolmaydi. Biz Allohdan gunohlarimizni o'chirishini istaymiz. Balki gunohlaringiz tog' kattaligichadir. Mahshar kunida u tog'ni ko'rishni xohlarsiz. Alloh u tog'ni yo'qotmaydi. Uni go'zal amallar tog'iga aylantiradi. Agar tavba qilsangiz. Ayni u Ar-Rohman bo'lgan zotdir. Alloh bizga aytadiki, Allohdan eng uzoq insonlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nima degandilar, bilasizmi? Zino qilgan inson iymonli emas. Qachonki zino qilgan paytida. Allohdan eng uzoq insonlar esa iymonini yo'qotganlardir. Shirk keltirganlar, ma'sum bir odamni o'ldirganlar, zino qilganlar Allohdan eng uzoq odamlardir. Alloh aytadiki, ular mendan juda uzoq bo'lsalar ham, menga qaytsalar, ularning butun gunohlarini kechiraman va mahshar kunida ularni go'zal amallarga aylantiraman. Subhanalloh. Ularni ibadur rohman qilaman, chunki qaytdilar. Ular juda uzoq edilar, ammo yana menga qaytdilar. Allohning xohlagani bu. Alloh har doim so'ng darajada afv qilguvchi va yaxshi ko'rguvchidir. Ba'zilaringizga bu darsni eshitarkan shayton kelib aytadiki, "Ey, qara, agar juda yomon gunoh qilsang va tavba qilsang, yomon amallar tog'ini yaxshi amallar tog'iga aylantira olasan." Shunday ekan, nega tashqariga chiqib haqiqatda yomon ishlar qilmaysan? Keyin tavba qilasan. Chunki bu katta bir yig'in yaxshi amallarni qo'lga kiritishingning eng oson yo'li. Boshqa bir kishi ham o'tirarkan o'ylaydiki, bu odamlar juda adashgan edi, tavba qildilar. Alloh ularga juda ko'p berdi. Ammo men u qadar yomon emasman. Faqatgina bir nechta namozimni qazo qildim, xolos. Ba'zida onamga jahl qildim. Erimga qo'pol qarshilik ko'rsatdim. Singlimga yomon gaplar gapirdim. Otamga, onamga qarshilik qildim va hokazo. Ba'zi muammolar bor, yomon ishlar qildim, lekin u qadar yomon emas. Hech kimni o'ldirmadim, zino qilmadim. Meni tavbamdan foyda bormi? Ular haqiqatda yomon ishlar qildilar va tavba qildilar, ammo mening tavbam hali kichik narsalar uchun, ya'ni bu hisobga o'tadimi? Foydasi bormi? Keyingi oyatlarda Alloh aytadiki, tavba qilgan, solih amal qilgan har bir kishi bu ham bo'lganicha go'zal bir tavba. U ham Allohga bo'lgani zamon jiddiy bir tavba ila keladi. Hech qanday sabablar ila men u qadar yomon bo'lmadim, mening tavbam 20 kishini o'ldirgandan keyingi musulmon tavbasi qadar yaxshi emas demang. Yo'q, yo'q. Nima gunoh qilsangiz ham, gunohlar haqida bir narsani unutmang. Agar sizning gunohlaringiz va xatolaringiz sizning nazdingizda siz uchun kichik bo'lsa, u holda Alloh huzurida bu juda kattadir. Va sizning gunohlaringiz sizga ko'proq ahamiyatli bo'lsa, ular sizning nazdingizda juda katta bo'lsa,
U holda ular Alloh uchun kichik bir narsadir. Alloh ularni osongina af qilajak. Agar xatolaringizni ahamiyatsiz sanasangiz, kichik bo'lgan taqdirda ham mahshar kunida yetarlicha katta bo'ladi. Chunki qo'rqmadingiz, xavotir qalbdan keladi. Alloh esa qalblarimiz qandayligiga qaraydi.